Joningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin, rizqingiz baland bo'lsin iloyim. Nima niyat qilgan bo'lsangiz, niyatingizga yeting. Xo'jayiningiz bilan qo'sha qaring iloyim. Bolalaringizni rohatda ko'rib yuring. Bizani yoshlardan ham o'tib, iloyim, bizaga o'xshab yurishlar nasib qilsin iloyim. Qo'l ko'zinglar dard ko'rmasin. Mana sizlarni anaqanglarda, hamma sa'y harakatlaringlarda Xudoga shukur, mana tinch bo'lib, yengil bo'lib, sog'lom bo'lib ketyapmiz. Iloyim, Nargizaxonni ham tan jonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Qizlarini hammasini rohatda ko'rib yursinlar iloyim. Qizlari baxtli bo'lsin, yaxshi joylarga egilib bukilib kelinlar bo'lsin. Shularni to'ylarini hammasini o'zlari ko'rib yursinlar iloyim. Ishlariga rivoj bersin, ochgan joylari iloyim rizqli, nasibali, izli, qutli bo'lsin iloyim. Hamma xursand bo'lib ketyapti, shularni qatorida mana biza ham xursand bo'lib ketyapmiz iloyim.